Assalomu alaykum. Mening ismim Kamol, familiyam Xoligitov. Data o'quv markazi arxitektura dizayn kursida o'qiymiz. Doim qiziq bo'lgan menga arxitektura dizayn qayerda bo'lsa, o'sha surishtirib qidirib yurganman, lekin hech bunchalik kirishmagandim. M-faktordan har doim eshitib yuraman. M-faktor men o'sha suhbatlarda. Shunda Shahzod Sobirovdan M-faktordagi suhbatlarini eshitib qoldim. O'sha yerda shu ma'lumotni eshitib, ancha qiziqib, shu narsani ota-onamiz bilan maslahatlashib, keyin rozi rizochiliklarini olib shu yerga keldik. Hozir 2-chi oyga o'tdik. AutoCAD'ni tugatay deb qoldik. AutoCAD'ning ichida o'sha planni chizish, o'lchamlarini qo'yish, 3D formatda tiklash, keyin uni fasad o'sha interior dizaynga tayyorlash qismlarida 3D Max'ga tayyorlash. Avval ishlamaganman, lekin ko'p vaqtimni faqat shu shug'ullanib o'tkizgan tufayli qiyinchiligim bor. Ustoz zo'r, hech muammo yo'q darsdagi ma'lumotni olish, unaqa ustoz bilan kelishmovchilikdan hech ko'rmadim hali. Naborot dars o'tgan vaqtni qanday o'tib ketganini sezmay qolaman. Bilim berishi zo'r, yaxshi, zo'r. Arxitekturani bitirgandan keyin o'zimizda Jizzax shahridagi grant loyihalaridagi o'sha tanishlarimizga chaqirib tushamiz. Arxitektor bo'lib keyin chet ellarda o'qib o'sha o'zimiz tajribamizni oshiramiz. Arxitektor endi hammaning o'z fikri bor. Meni fikrimcha arxitektor bo'lish uchun juda ko'p qobiliyatlarga ega bo'lish kerak. Insonlarni tushuna bilish kerak, ular nima xohlayotganini o'zini o'sha insonlarning o'rniga ko'rib, qo'yib ko'rib bilish kerak. Ziddiyatlar holatida bo'ladi. Bir-birini tushunish Nitoqala o'sha paytlar o'zini jilovlab, spokoyni bo'lish kerak. Arxitektor juda bir chiroyli did sohibi bo'lish kerak, bo'lyapman. O'sha qurib bergan uyi unga o'sha yashovchi uchun ancha yillar xizmat qiladi. U har kirganda ko'rganda xursand bo'lish kerak. Arxitektordan tashqari o'zimizning vaqtimizni ko'pincha gitara chalishga hobbimiz bor, shuni. Keyin ba'zida masalalar yechib turamiz, mana fizika, matematika o'sha narsalarda. Ko'p vaqtimni M-faktordagi suhbatlarni eshitishga, o'shanaqa osmondagi bolalar, o'shaning suhbatlarini eshitishga sarflayman.